mehnat bilan band bo'lmagan yoshlarni sohalar bo'yicha kasb yo'naltirish borasida joylarda ishga marhamat monomarkazlari faoliyat olib bormoqda muxbirimiz sitora farmonova ana shu mavzuda lavha tayyorladi toshkent shahri yashinobod tumanida 2019 yil sentyabr oyida faoliyat boshlagan ishga marhamat mono markazi mamlakatimizda tadbirkorlikni rivojlantirish ishsizlarni qayta tayyorlashda muhim ahamiyatga ega unda qurilish maishiy xizmat texnik muhandislik kabi sohalar bo'yicha 25 ta kasb ko'rgatish yo'lga qo'yilgan buning uchun zarur stanноklar mebel mulyaj va boshqa amaliyot vositalari keltirib o'rnatilgan ishsiz va band bo'lmagan aholini qisqa muddatlarda mehnat bozoridagi talab yuqori bo'lgan kasblarga o'qitish kasbga yo'naltirish uchun bir oydan uch oygacha o'quv kurslari tashkil etilgan qurilish sohasi mutaxassisligi texnik soha mutaxassisligi servis va xizmat ko'rsatish raqamli texnologiyalar kurslari kompyuter savodxonligi veb dasturlash xorijiy tillar xususan ingliz yapon xitoy koreys rus va turk tillariga o'qitish tashkil etilgan bu yerga kelgan murojaatchilarga avval bandlik masalalari bo'yicha maslahat xizmati ko'rsatiladi doimiy ishga ya bo'lmasa bo'sh ish o'rinlari taklif etiladi toshkent shahridagi ishga marhamat mono markazi yil boshidan beri band bo'lmagan aholini xususan xotin qizlar va yoshlarimizni 2400 ga yaqin murojaatlarini qabul qildi va ayni paytga qadar biz ularning 1500 dan ortiqlarini tahsil berib ularga zamonaviy kasb rastorlarini xorijiy tillarni tadbirkorlik asoslarini o'rgatishga muvaffaq bo'ldik ijtimoiy himoyaga muhtoj murojaatchilar doimiy kvotali ish bilan ta'minlanishi ham mumkin kasbiy malaka talab etiladigan ishni tanlaganlar shu yerdagi o'quv kursiga jalb qilinadi boshqa mamlakatda ishlash istagini bildirgan fuqarolarga bu boradagi ko'nikma va xorijiy tillar o'rgatiladi